Hammaga assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Mana shundagilar barra, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'idan akalar o'zimizning xonadonimizda mana bundagilar barra qo'zidan chiqarishni davom etamiz inshaalloh. Akalar videoni oxirigacha ko'rib, bir dona like bosib, inshaalloh narxlarni akalar yangi yilga yangi arzon narxda taqib qo'yib beramiz, xudo xolasa akalar. Videoda oxirigacha ko'rib, maksimal tarzda tanish birodarlarga tarqatib, bir donadan like bosib tursalar inshaalloh. Albatta narxlarni ham arzon qilib berishga harakat qilamiz. Akalar, bu yerda soni 9 dona, xudo xolasa akalar, bari qo'chqor barralar mana bunday simjunlardan akalar, xudo xolasa. Xo'p, yosh oylik akalar 3 oydan 5 oylikgacha, xudo xolasa, endi bir ikkita mana bunday kattaroqlari bor. 5 oydan mana bundaylar yoshroq variantlari 3 oylikdan ketaveradi. Qo'y usulidagilar 3 oylikdan 5 oylikgacha, xudo xolasa. Xo'p, akalar, narxini bo'ladigan aytib ketaveramiz, xudo xolasa akalar. Aloqachilarning chiroyli kelishib berilaveradi akalar. 3.600.000 so'mdan uyingizgacha yetib boradi inshaalloh. Dastlabkamiz Vodiy bo'ylab akalar Toshkent, Samarqandgacha ham ketaveradi. Bitta ikki tosadan akalar Vodiy bo'ylab isbot yetib beradi inshaalloh. Aloqachi ko'rsa qolgan joylarga ham albatta kelishib holatda ketaveradi, xudo xolasa. Agar xotirjam aloqachi ko'rsalar, kattaroq to'qli qo'chqor so'rgan akalarimizga xudo xolasa ikkinchi partiyalarimiz ham chiqib kelishadi inshaalloh. Kattaroq variantdan so'rgan akalarimizga video ochib o'tib tursalar inshaalloh kattalardan ham chiqaramiz. Hop, 3.600.000 so'mdan akalar Samarqandda dastlabkasidan bo'ldi akalar. Xotirjam aloqachi ko'rsa inshaalloh narxlari yengil bo'ldi o'taman. Aytilganlar muhim emas akalar. Pastdan nomerga aloqachi salam inshaalloh kelishtirib chiroyli qilib beriladi, xudo xolasa akalar. Videoni hozir ko'rib turasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa akalar, to'qli variantdan so'ragan aka-ukalarimizga inshaalloh to'qli variantlardan ham yetib kelgan inshaalloh akalar. Soni 12 dona, yosh oyliga akalar 9 oylik atrofida. Xudo xolasa yeb ichishlari zo'r, biz sinadik. Yana uyingizga borgandan keyin bir hafta sinov muddati bor. Albatta xotirjam sinov olursiz, xudo xolasa. Xo'p, akalar, xudo xolasa yemini o'zi yeb turgan, uylarga borib sirasi yemga tashaversa, xudo xolasa rasa bo'lsa 5 oydagilar yaxshilab bosadi, yetiladi inshaalloh. O qarinda jonivorlarni maşallah. Bir donadan like bosib qo'yasizlar, xudo xolasa. Xo'p, akalar, narxi bo'ladi. Narxi akalar bir joyga bo'ladigan qilib akalar 4.400.000 so'mdan bo'lsa ketaveradi. Dastlabki akalar bular ham Samarqandgacha xudo xolasa yetkazib beriladi. Kerakli holatda albatta bitta ikkita olaman degan akalarimizga vodiy bo'ylab yetkazib beriladi, xudo xolasa. Akalar, xotirjam aloqachi ko'rsalar, aytilganlar muhim emas inshaalloh. Narxga qarab xudo xolasa kelishilaveradi. Xotirjam aloqachi ko'rsalar. Manzilimiz akalar Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'i hududidagi xotirjam aloqachi ko'rsalar. Qiziqqanlarga tavsiya qilamiz lekin akalar.